assalomu alaykum pazanda muslima kanaliga xush kelibsiz bugungi retseptimiz ajoyib xitoycha baqlajon salati buning uchun baqlajonni kesib olamiz kesishdan oldin har taraflarini puslog'ini mana qilib artib olamiz har taraf ayrilmaydi o'z tarafi ayrilib mana yani videoda ko'rgan shaklingizdak kesib olamiz kattaroq kesib olamiz balgarskiylarni ham xuddi shu shaklda kesib olamiz qizil sariq balgarskiylarni kesamiz piyozni ham ayni shu shaklda kattaroq qilib kesib olamiz Men piyozni kesib oldim endi baqlajonga 2 qoshiq kraxmalni qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz kraxmalni qo'shganimiz sababi baqlajon yaxshi chiroyli qovurilar rangi chiroyli bo'lgani uchun kraxmalga ozgina aralashtirib olamiz endi sovus sous ikki xil sovus tayyorlanadi birinchisi bir qoshiq shakariga guruch uksusi bir qoshiq ikki qoshiq soya sousi bir qoshiq limon suvini solib aralashqirib olamiz ikkinchisiga iliq suvga ikki qoshiq kraxmal solib aralashtirib olamiz endi baqlajonlarni baland olovda pishirib olamiz kraxmallangani tufayli qotib judayam pishganda so'lib qolmaydi va rangi ham juda chiroyli bo'lib chiqadi o'shaning uchun ozgina kraxmallab olingani yaxshi ikki tarafini qizartirib pishirmasdan tez tez olamizbaqlajonlar hammasini qizartirib pishirib oldik endi yog'ni bir qismini olib qo'yamiz juda kam yog' qoladi qolgan masalliqlarni solib pishirib olamiz piyozni sal qizartirib pishirib baqlajon bolгарskiyni solamiz bir ikki minut pishirgach tuz murch solamiz aralashtirib haligi tayyorlab qo'ygan sousimizni solamiz soyali sousimizni solamiz va endi pastroq olovda suvi soyali sous butun suvini shimigunicha aylantirib turamiz pishirib olamiz ikki uch qoshiq haligi tayyorlab qo'ygan kraxmalli aralashmadan solamiz ikki uch qoshiq ko'p emas o'shanda bir biriga yopishib ketmasligiga so'lib qolmasligiga yordam beradi pishganda ham mana pishay deb qoldi salatimiz rangi ham chiroyli bo'ldi agar rangi juda chiroyli bo'lishini istasangiz ozgina qizil qalampir yoki bo'lmasa quritilgan e, qizil bolgarskiy kukuni s bo'ladi eng oxirida chesnokni solamiz man qizil qalampir solmadim istovchilar qizil qalampir solishi mumkin uni o'rniga rangi chiroyli bersin deb qizil болгарскийni quritilgan kukunini soldim va bir biriga yopishib sullayib qolmasligi uchun tez ti tez aralash qilib turamiz mana suvi hammasi ketdi salatimiz tayyor bo'ldi sal sovigach ustiga to'g'ralgan kashnichni qo'yamiz solamiz ukrop ham solinsa bo'ladi mana xitoycha baqlajonli salatimiz tayyor bo'ldi rangi ham mazasi ham juda ajoyib chiqdi ustiga eng oxiriga chiroyli bo'lib turishi uchun kunjut qo'yamiz haqiqatda juda mazali chiqdi yoqimli ishtaha kanalimizga ma'qul bo'lgan bo'lsa a'zo bo'lishni unutmang